beri. Sanim bo'ldi. Bu ustaxonni yana sho'rib qig'ilib bo'ladi emasmi? To'g'ri. Sho'rpini qayntib bo'lgandan keyin yerimini bugun birayli, qolgan yerimini ati birayli, ha? Ey qurban, bu nima ish? Qandaqsiga sening uying uyrilib ketdi, ha? Ha, bu sizmi, Bayxo'jam? Meni to'la bay dema. Xudo guvohki, men eng namrat odam. Amisa, sizni namrat boy desak bo'g'idakchimi? Nemishqa uyingizni burunroq yasamaysiz? Men o'tgan yili sizga askarkan edim-ku. Biroq menga pul qarz berib turmagan tursingiz. Hozircha pulning gapini qo'yib turing. Men sizdan so'rab baqay. Mening qo'ylarim-chi qandaq bo'ldi? Nayt yaxshi. Mening jilqillarim-chi qandaq turibdi? Ular nayt yaxshi. Tugullarim-chi? Ularmi intayin yaxshi. Qadri Xudo, rahmat. Boy namrat janoblari, menga uy silishga ozroq pul qarz berib turgan bo'lsa bo'pti-kan. Qarang. Pulam deysiz. Men boshqalarning qarz so'rashini yoqtirmayman. Biroq Bayxo'jam havo bak sovib ketdi. Siz eng yaxshisi qarzini oz so'rab, ko'proq duo qiling. Allohdan madad tilang. Böre bakın! Kutkusunlar! Kutkusunlar! Çatak oldu. Kutkusunlar! Sen neymiş kaltak bilen urmaysan, ha? Sen bir obdan terini tüşkip koydun-ku. Ben senin hayatlarını kutkuzup kaldım Bayxo'jam. Ondaq emas. Xudoyim qutqizib oldi. Mushunda qilsam, menga pul qarz berib turammikin deb ham xiyol qilma, ha? Sen qarab turib, sapmasaq bu terini teshib etganliging uchun sening bir oylik ish haqingni tutib qolaman. Bu böğrünü men atkan tursam, qandaqsiga silning bo'p qoladi. Böğrünü, qo'g'lig'ini mo men, tishligini men. Böğrü menga amroq. Demak, böğrü albatta mening bo'lish kerak. O degan mening. Shunga böğrüning terisi mo mening. On tillağı çaşasayman. Kelinglar. 10 tillağı çeçinglarni hesap qo'yman. Tez kelinglar. 10 tilla. Qancha pulga chechimni hesab qo'ysiz? 10 tilla. Qancha? 10 tilla da'vatman. Xudoyim, nim degan qimmat? 1 tilla. Yo'q, 1 tilla. Bo'lmaydi. Ondaqda 2 tilla. Bo'lmaydi. Buningdan ko'p bermayman. Mushunaq bo'lsin. Bo'lmaydi. 1 tilla bo'lsin-mu? Qimmatgan. Mundaq bo'lsin. Men chechingizni hesab qo'yay. 1 tillami olmayman.
Bu rostmi? Rost. Agar yolg'on so'zlagan bo'lsam, Alloh guvoh bo'lsin. Yaxshi bo'ldi, yaxshi. Hey, bu ne qilganingiz? Buni sal turib sotsiz. Shoshdim sotqilib bo'lamdi. Albatta. Agar siz olmasangiz, buni o'zim olay. Yo'q. Olaman. Buni o'zim olaman. Buni-chi oldiramsiz? Oldirman. Bu yana-chi oldiramsiz? Oldirman. Yaxshi. Bu yana-chi? Oldirman. Hammamizni olaymi? Shundoq, eling. Bu yana olaymi? Eling. Oldim. Eling. Bu yana ap bo'ldim. Eling. Qandaq? Bo'ptimi? Saqlangizni ep qo'yaymi? Shundoq, ep qo'ying. Yaxshi. Keling bu yoqqa. Elvatdim. Qishingizni ep qo'yaymi? Qishingizni elvataymi? Yaxshiroq o'ylashib beqing. Qishingizni ep qo'yamdim qandaq? Yo'q. Ep qo'yay. Yo'q. Elvatdim. Men endi teshig'i qandoq chiqaman? Endi qandoq qilaman? Bay janoblari, siz chechingizni yasat qila kelib, nemishqa tushirib etdingiz? Beshingiz paqirab ketdi. Endi kechda chiroq yondirmasingizmi bo'ladi? Hey, bu nima? Choch degan pul. Choch degan pul. Siz to'limi qiziqchikansiz. Nimaga kulyapsiz? Qo'yingmi pul tursa, ajiba meni chechim, qo'yingchilikmi bo'lamamda. Men sizga desam, siz pulni to'la o'ylab, saram olib qoldigan o'xshaysiz. Siz ammamsiz? Ammasangiz mayli. Undaqda do'ppi olsam, eng arzini qancha pulga berasiz? 50 tillaga. 50 tillaga? Bu nima degan qimmat, ha? Yaxshi qimmat bo'ladi. Bo'lmasa, raqtin setib olib tiktiring. Ma'o 20 tilla, mashina setib oling. Ha? Hey, 20 tilla? 20 tillada bir do'ppi aram pitamda. 2 do'ppi nima ish qilib bitmaydi? Bu bir pat kichik raqda bir do'ppi bitgan cho'ng ish. Amal qilib baqqan bo'lsangiz. Yo'q, bo'lmaydi. Mening amalim bor. Sen bo'ladi. Amsa sizda beqing. Qancha do'p chiqara olasiz? Sizda beqingchi? 3. Yaxshi. 3 olsun. 5. 6. 7. 10 do'p chiqsin. Yaxshi, amsa 10 bo'lsin. Agar 10 chiqaramasangiz-chi? Agar chiqaramasam, raqtingizni qo'ydirib beraman. Buni o'zingiz dedingiz, a? Yana 10 tilla to'lam bersiz. Bo'ladi, chataq yo'q. Xudo guvoh bo'lsin, yenilishga bo'lmaydi. Yeni olmayman. Agar dinimni qilsam, Qurbonjonga o'silishga qarz berib tursiz, o'smini olmaysiz. Yaxshi, gapimiz gap. Men qaytib keldim. Men qaytib keldim. Ket. Kim o? Xomper, acaba sen menimi tanıyamaz mı qaldingmi? Voy Xudoyim, sen nimishqa bundaq bo'lib qolding? Hatto seni bizning bu ishtimi tuniyamaydigan bo'lib qapti emasmi? Voy, qarg'inasining qilgan ishingni. Bu ish bilan suqishib qolsang, nimishqa ishning tukuni shulib olsa, kim bu ish pulga yaraydi emasmi? Nimishqa undaq bo'lsin? Bu degan meni chechim. To'g'ri aytib qo'y. Yunga aralashtirib setaversak bo'ladi emasmi? Oy, ajabmi set bo'lib ketibsa, jiqroq surkigin.
Buldular. Siya azırak işip kalsın. Bayğocam. Efendim, keldirdi mi? Ha, doppini tikip koygandım. Onlu mu? Şundaq. Kollarını asla. Mana. Mana. Nima degan kichik? Siz bana buyurtqanda 10 tal bolsun dep çoğun kichikligini demegandingiz. Asta. Bayğocam, endi gipimiz kileyli. Siz gipiniz turup, Qurban bobayga pul verip tursiz. O öy silishq ishiltidi. Lekin bir gap, o'smini hargiz elishq bo'lmaydi. Abla. Ay Xudayım. Bizde nerede bunda köp pul bolsun. Biz deyen namırat dursak. Boludu. Ben berip duray. Pek yaxşı oldu. Çıraylı tuttu. Ne bileyim çıraylı. Bek çıraylık boptu. Yeni öy pütüptü. Emdi o, mendin ağan mıntılani kaytırıp beresiz. Qaytırıp beremdim. Hazırlı mı? Kaytırıp beren. Hazır. Kaytırıp beren. Bu yeni öy. Bu yeni öyden ikinci kayvetini qarzga tutup qalimiz. Bunda tutup qas bo'lmaydi. Bunda çok oyunu pul satsa, heli pulga yaraydı. 300 tagin yaraydı. Şundaq. Şundaq mı qilgan bu? Bayğocam, nädim o qarzni bu yoqdan beripla, u yoqdan söyleydigan iş ba? Men qarzi berganda qachon qaytirib olganimni demagandim. Pulni hozir qaytirib olaman. To'g'ri, pulni hozirlik qaytirib olamiz. Bundaq deb turibsınız, ikinci qavatni qarz tutib berməkdən başqa amal yo'q. To'g'ri. Yo'q, bunda dis bo'lmaydi. Emasmi? Qarz tutmas qanday bo'ladi? Qarz bo'lmaydi. Efendim degan o ahmaq. Bu oyunu bizga hisoblab berganda, bu faqat oz degandimi? Az degandimi 1000 tillaga yaraydi. Shundaq. 1000 tilla. Hey, saran bo'ldinglarmi? Nimishqa o'yni chaqsizlar, ha? Bayğocam, ikinci qavat sizning, birinci qavat bizning. Biz çaqsaq özümüzün uyini çaqdıq. Karılır nima? Çaqaylı. Aycan, endi qanday qilamiz? Oyay. Çaqmaqlar. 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 Ötünüb qilay. Çaqmaqlar. Çaqmaqlar. Bereyli, çaqmaqlar sizlardan ötünüb qilay. Bereyli, çaqmaqlar. Bayğocam, biz asıl qavatni çaqyapmiz. Çaqmaqlar. Pul bereyli. Pul bereyli, çaqmaqlar. Pul bereyli. Biz asıl qavatni çaqyapmiz. Karılır bo'lmasin. Ben asıl qavatini pulgu setib olay. Pul bereyli. Pul bereyli. Uzunlar. Bayğocam. Efendim, sizlerden ötünüb qalaylı. Boldu çaqmaqlar. Uzunlar. Əmiz öysilik qaldı. Ben setib olay.
Ben hemen setip olay. Vay hocam. Sizga pul berishim. İkinci qavatda sizga talab bo'ldi. Biz birinchi qavatda agar o'rni bizni besib olsa sizga ega bo'ladimi? Efendim, sizden ödünüp kolay. Çakmakla. Çakmakla. Ben pul berey. Ben pul berey. Unda kılmakla. Ben hemen seti olay. Ben seti olay. Hemen seti olay. Ben seti olay. Bana hemen seti olay. Bana pul berey. Vay hocam. Sizga uy kerak emasmidi? Ha, sizga badoq. Biz matomni olib ketaylik, ha? Beni qutuldiringlar. Bizni qutuldiringlar. Tomni olib ketaylik. Uy sizga qoldi emasmi? Ben pul berey. Pul berey. Tomni olib ketaylik. Unda qilmanglar. Unda qilmanglar. Unda bo'lsa sizga qoldi. Allohga omonat. Biz kattiqamiz, ha? Qurbinaxon, endi bu pullar bilan sizga uy sep beraylik. Shunday qilaylik. Yuringlar. Yuringlar. Vaycan.